Atala! Bu qanaqa причёска? Bu Morgenshtern degan причёска da adasi qayerdan ham bilasiz. Voy. PDT ga berib yuboradigan bola bo'lyapsan da sen. Chachingni qara, yalama bo'lib yotibdi. Yuvib kelsang bo'lmaydimi, atala? Shahob tog'a, orqa patni o'stiramiz, oldilarini ham o'stiramiz, oldini yopamiz. Yo, opog'ing so'kadi, мужик bo'l. Qaytib kelmayman bu sartaroshga. Deyman-u, lekin rayonda bitta sartarosh bor-da. O'g'il bola, tezroq vannadan chiqsangiz, biz ham cho'milib olamiz, 2 soat o'tib ketdi-da, bu chachimni yuvib olay, ishga ketishim kerak. Olma zarar olma, anu. Ko'p cho'milish. So'siramay o'lgin, maydan qo'y. Pechkani qo'y, sovuq yomon qaqshatyapti. Suyaklarimgacha og'riyapti. Ha, mundoq gamash mamash kiyur hali. Gamash yoqmaydi-da, qichishtirib tashlaydi. Va gamash kiysang jinali bo'larmidik. Bolam, issiqroq kiyindingmi? Ha, aya, ichimdan ikkita tirko kiyib oldim, pombarxit materiali. Ana paypag'im ustidan siz jun paypag'ingizni ham kiyib oldim. Ko'cha jicha sovuq o'xshayapti, yana bitta tirko kiyib chiqaman.